Yangi O'zbekistonda amalga oshirilayotgan keng ko'lamli islohotlar hududlar taraqqiyotini mutlaqo yangi bosqichga olib chiqmoqda. Bu sa'y-harakatlar inson qadrini ulug'lash, aholi turmush darajasini yuksaltirish hamda farovonlikka qaratilgan manzilli dasturlar ekani bilan ahamiyatli. Ana shunday jadal yangilanish manzillaridan biri Namangan viloyatining Uychi tumanidir. $232,000 nafardan ortiq aholi istiqomat qilayotgan ushbu tuman bugun bunyodkorlik ko'lami, infratuzilmaviy modernizatsiya jarayonlari va investitsion loyihalar amalga oshirilayotgan viloyatning eng faol nuqtalari qatoriga kirmoqda. Xalq farovonligini ta'minlashga qaratilgan ortga qaytmas islohotlar doirasida sanoat, energetika va ijtimoiy sohaga oid yirik loyihalar hayotga tatbiq etilyapti. Xususan, O'zbek Gidroenergiya aksiyadorlik jamiyati tomonidan amalga oshirilayotgan umumiy qiymati 228 megavatli Norin daryosidagi gidroelektr stansiyalar kaskadi qurilishi mamlakat energetika tizimida strategik ahamiyatga ega innovatsion milliy mega loyihalardan biridir. Ayni paytda loyihaning navbatdagi bosqichi, ya'ni quvvati 38 megavat bo'lgan Norin GES 2 obyektida qurilish-montaj ishlari jadal sur'atlarda davom etmoqda. Namangan viloyati Norin daryosida Norin GESlar kaskadi qurilishi 2024-yil aprel oyida davlatimiz rahbarining Namanganga tashrifi davomida ushbu obyektimizga tamal toshi qo'yib start berdilar. Qariyb 15 oy davomida qurilish-montaj ishlari olib bordik. Mazkur kaskadning birinchi bosqichi 2025-yil sentyabr oyida foydalanishga topshirdik. Ochilish marosimida davlatimiz rahbarining o'zlari bevosita ishtirok etdilar. Bu bizga qo'shimcha shukuh, qo'shimcha faxr va qo'shimcha mas'uliyat yukladi bizga va hozirgi kunda obyektimizda 640-650 nafardan ortiq ishchi quruvchilar, muhandislar ishtirok etayotgan bo'lsa, hammasi yuqori ko'tarinki kayfiyatda qurilish-montaj ishlarini davom ettirmoqda. Hozirgi kunda 2-chi, 3-chi va 4-chi GESlarimizda qurilish-montaj ishlari amalga oshirilmoqda. Umumiy quvvati 228 megavat bo'lib, har bitta agregatda esa 38 megavatni tashkil qiladi. Har bitta agregatda 4 donadan kapsula tipidagi gidroagregatlar montaj qilishlari bajarilgan. Ushbu obyektimizning yana bir e'tiboriga loyiq jihati shundan iboratki, obyektimizga ishlatiladigan barcha asbob uskuna va jihozlar o'zimizning milliy brend ostida, O'zbekistonda ishlab chiqarilgan brend ostida ishlab chiqarilmoqda va obyektga yetkazib kelinmoqda. Ahamiyatliligi jihatda Markaziy Osiyoda yagona bo'lgan gidroenergetika sohasida strategik ahamiyatga ega bo'lgan O'zbek Hydropower qo'shma korxonasida ishlab chiqarib, o'z vaqtida yetkazib berilmoqda. Mazkur inshoot zamonaviy injenerlik yechimlari va yuqori texnologik standartlar asosida barpo etilmoqda. Loyihaning o'ziga xos jihatlari talaygina, xususan past bosimli suv sharoitida ham yuqori koeffitsiyentli samaradorlikni ta'minlay oladigan zamonaviy gidroagregatlar joriy etilgan. Qolaversa, mamlakat gidroenergetikasi tarixida ilk bor gorizontal kapsula tipidagi gidroagregatlar qo'llanilmoqda. Qurilish jarayonlarida xalqaro hamkorlik aloqalari ham samarali yo'lga qo'yilgan. Jumladan xorijlik, xususan turkiyalik muhandis va mutaxassislarning ilg'or tajribasi ham mazkur loyihaga integratsiya qilinmoqda. Aytish kerakki, mazkur gidroenergetika majmuasi nafaqat elektr energiyasi ishlab chiqarish quvvatlarini oshiradi. Shu bilan birga, yangi O'zbekistonning barqaror energetik xavfsizligini ta'minlash yo'lidagi muhim qadam sifatida ham ahamiyatli. Türkiye'den Dolsar firmasının Narin projesindeki Turkiyaning Dolsar firmasida faoliyat yuritaman. Norin GESlar kaskadi loyihasi doirasida biz ham ishtirok etmoqdamiz. Loyihaning borish haqida ma'lumot berib o'tsam, ko'pchilikning xabari bor, birinchi stansiya qurilish ishlari to'liq yakunlanib, foydalanishga topshirildi. Hozirda muvaffaqiyatli ishlamoqda. Ikkinchi stansiya qurilishida esa temir beton ishlari yakunlangan bo'lib, hozirda elektromexanik va elektromontaj ishlari davom ettirilmoqda. Yaqin vaqt ichida ushbu stansiyani ham ishga tushirish rejalashtirilgan. 3-chi va 4-chi stansiyalarda ham temir beton ishlari davom ettirilmoqda. Umumiy hisobda 6 ta stansiyani o'z vaqtida yakunlab ishga tushirish maqsad qilingan. Loyiha belgilangan reja asosida xavfsiz va sifatli tarzda amalga oshirilyapti va mamlakat taraqqiyotida katta ahamiyatga ega deb baholash mumkin. Azaldan hayot manbai bo'lib kelgan Norin daryosi bugun taraqqiyotning yangi sahifasini ochmoqda. Aytish kerakki, mazkur kaskad gidroenergetika sohasida mahalliylashtirish siyosatining amaliy natijasi sifatida ham tarixga kiryapti.
Hozirda 3 va 4 kaskadlar qurilishi ham faol bosqichga kirgan. Loyiha to'liq ishga tushirilgandan so'ng ishlab chiqariladigan yashil energiya hisobiga yiliga o'rtacha 290 million kub metr tabiiy gaz tejaladi. Bu esa nafaqat iqtisodiy samaradorlikni oshiradi, balki ekologik barqarorlikni ta'minlash, uglerod chiqindilarini kamaytirish va yashil iqtisodiyot tamoyillarini keng joriy etishda ham muhim ahamiyat kasb etadi. Bugun O'ychi tumanida juda katta bunyodkorlik ishlari amalga oshirilmoqda. Mana ko'rib turganimizdek, Norin kaskadining ikkinchi qurilishi jadallik bilan olib borilyapti. Birinchi kaskadining ochilish marosimida muhtaram yurtboshimiz ishtirok etib, O'zbekistonda eng katta gigant loyiha ekanligini ta'kidlab o'tdilar. Bu bizning tumanimizni ishsizlikdan xoli hududga aylantirishda, xalqimizni farovon hayot kechirishda juda ham katta ahamiyat kasb etadi. Men bugun mana shu tumanda tug'ilganimdan juda ham faxrlanaman. Bilasiz, bizning tumanimizda sanoat juda ham rivojlangan. Mana shu Norin GESining qurilishining yana bir ahamiyatli tomoni katta sanoat zonalarini barpo etilishiga xizmat qiladi. Turizm rivojlanadi. Ko'plab dam olish maskanlari barpo etiladi. Bu degani aholining farovonligi yanada oshadi.